Ortimda turgan mana bu ulkan suv havzasi Jizzax viloyatida joylashgan Tiskon ko'lidir. Ushbu ko'ldan 2, 4,5 hamda 10 chaqirim narida joylashgan uchta hududda bugungi kunda Markaziy Osiyodagi birinchi atom elektrostansiyasini qurish uchun maydon tanlanmoqda. Mutaxassislarning bildirishicha, hozirga qadar elektrostansiya quriladigan joy aniq emas, lekin ular birinchi raqamli maydoncha, ya'ni bu ko'ldan 4,5 chaqirim narida joylashgan hududda katta ehtimol bilan atom elektrostansiyasi qurilishi mumkinligini ta'kidlashmoqda. Bugun biz birinchi raqamli maydonchada bo'ldik. Bu yerda turli soha vakillari turli tadqiqotlarni olib borishmoqda. Ya'ni bu hududning tabiiy sharoiti, tabiiy muhiti hamda afzalliklari va kamchiliklarini chuqur tadqiq qilishmoqda. Geodeziya, meteorologiya hamda seismologiya sohalari mutaxassislari birinchi raqamli maydonchaning atom elektrostansiyasi qurilishi uchun qanchalik xavfsiz va qanchalik ishonchli ekanini tekshirib moqtalar. Ularning aytishiga ko'ra, bu tadqiqotlar yana 2,5 yil davom etadi va 2022 yilning boshida tanlangan maydonchada, qaysi maydoncha tanlansa ham, atom elektrostansiyasining birinchi poydevori quyiladi. Zan oldingi ma'lumotlar va boshqa yangi tadqiqotlar natijalari bo'yicha, boshida 3 punkt deydi buni. Navoiy to'da ko'l atrofidagi 4 maydoncha boshida ko'rilayotgandi i Aydar ko'l, Aynasor ko'l tizimlari atrofida 3 maydonchani ko'rilayotgan edi. Bu 7 maydonchani muhandislik tadqiqot amalga oshirilgan muhandislik tadqiqot ishlari natijalari tahlil qilindi, ko'rib chiqildi va tahlil natijalariga ko'ra Aydar Aynasor ko'l tizimlari Tuskon ko'li yonidagi birinchi maydoncha hech qanaqa bu atom elektrostansiyasini qurish uchun salbiy ta'sir ko'rsatadigan faktorlar yo'qligini inobatga olgan holda shu maydoncha tanlandi. Va kelajakda hozirgi paytda O'zgashkiliti asosiy pudratchi tashkilotchi deymiz. Muhandislik tadqiqot ishlari bo'yicha ular tomonidan hozir ikkinchi bosqich muhandislik tadqiqot ishlari amalga oshirilmoqda. Buni natijalari asosida keyinchalik atrof muhitga ta'sir baholash bo'yicha hujjat ishlab chiqiladi va bu hujjat jamoatchilik eshitiruviga qo'yiladi va bizlarda shu yo'nalishi yadroviy xavfsizlikni tartibga soluvchi, nazorat qiluvchi organ mavjud, bu sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi. Shu qo'mita tomonidan ushbu maydonchaga ruxsat berilgandan so'ng maydoncha tanlandi degan tasdiq bo'ladi va shundan keyingina qurilish ishlari amalga oshirilishi rejalashtirilgan. 7 maydonchani bir biriga solishtirib chiqqandan keyin bu maydonchada hech qanaqa salbiy atom elektrostansiyasini qurish uchun yomon ta'sir ko'rsatadigan faktorlar umuman mavjud emasligi ko'rsatilib o'tildi va endi ikkinchi etap, ya'ni bu yerda geologiya, ekologiya, gidrometeorologiya, gidrologiya va turli boshqa yo'nalishli seismologiya deysizmi, barcha turdagi muhandislik tadqiqot ishlari amalga oshiriladi. Hammasi ko'rib chiqiladi va asosida o'sha tegishli hujjatlar tayyorlanadi. Shunday, endi bu tadqiqotlar qancha vaqt davom etadi? Tadqiqotlar bizda mana ikkinchi bosqich yillik sikl o'tish kerak. Keyingi yillarni oxirlarida tugab qoladi va undan keyin atrof muhitga ta'sir baholash bo'yicha hujjat tayyorlanish belgilangan. 22 yilgacha bu hammasi bajarilib, 22 yilda birinchi betonni qo'yishga o'tiladi. 28 yilda birinchi blokka topshirish ko'zda tutilgan, rejalashtirilgan. 2030 yilga borib ikkinchi blokka foydalanishga topshirish ko'zda tutilgan.